Bu o'smay qo'yganlarga mana bunaqa Uzmax organik mahsulotlarimiz tabiiy vitaminlardan tayyorlangan. 6 oy mobaynida ichasizlar 15 yoshgacha bo'lganlarda 10 cm-gacha ham 20 yoshgacha bo'lganlarda 7-8 cm undan yuqorisida 5-6 cm-gacha garantiyasi bor. Narishida bor, zakaz berish uchun nomerlar. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-chi vuxoddan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishinglar bilan o'ng tarafda Abu Sahida yozib qo'ygan, shuni ichiga kirasizlar. Assalomu alaykum aziz muxlis. Keyingi oylar hal qiluvchi bo'ladi. AQSh rasmiylari Ukrainadagi urush haqida. Rossiya Ukrainadagi frontda ustunlikka erishdi va urush trayektoriyasini o'zgartirishga tayyor. Qayd etilishicha, jurnalistlar Oq uy rasmiylari va harbiy ekspertlar bilan suhbatlar asosida shunday xulosaga kelgan. Ma'lumotlarga ko'ra, 1.5 yil avval Oq uy va Pentagon Rossiya kuchlarini Ukrainadan to'liq siqib chiqarish mumkinligini yoki yo'qligini muhokama qilgan. Ammo hozir Rossiya hujumini hisobga olgan holda Joe Biden ma'muriyati frontdagi istiqbollardan xavotirda. Rossiya muvaffaqiyatli foydalana olgan omillardan biri AQSh Kongress tomonidan Ukrainaga harbiy yordam paketini tasdiqlashini kechikishi bo'ldi. Shu tufayli Rossiya artilleriya sohasida katta ustunlikka erishdi. Bundan tashqari, Ukraina havo mudofaasi o'rtasida o'q-dorilar tahlilchiligi bor edi va rus qo'shinlari Ukraina pozitsiyalarini bombalar bilan erkin hujum qila oldi. Bundan tashqari, Ukrainaga AQSh va boshqa NATO davlatlaridan yetkazib berilgan artilleriya va dronlar Rossiyaning elektron urush tizimlari tomonidan bostiriladi. Nashrning ta'kidlashicha, Rossiya ba'zi hollarda GPS qabul qiluvchilarni aldab, HIMARS qurilmalaridan otilgan Ukraina raketalarini kursdan chiqarib yuborgan. Frontdagi vaziyatga ta'sir qilgan yana bir omil Ukraina tomonidan safarbarlik to'g'risidagi qonunni qabul qilishning kechikishi edi. Aprel oyi o'rtalarida Vladimir Zelenskiy xususan muddatli harbiy xizmat o'rniga tinchlik davrida 5 oylik, urush davrida esa 3 oylik asosiy harbiy xizmatni joriy qiluvchi qonunni imzoladi. Qonun 18 maydan kuchga kiradi. Nashrning yozishicha, AQSh prezidenti Joe Biden ma'muriyatida kelgusi bir necha oy hal qiluvchi bo'lishi va qaysidir nuqtai mojaro tomonlari muzokaralarga o'tishi mumkinligi haqida tuyg'u kuchaymoqda. Masalan, 1953 yilda Koreyadagi urushni tugatgan shartnoma kabi.